Pulni energiyasi bilan seks, ya'ni lazzatlanganda orgazmni energiyasi bir xil. Mana nima uchun biz ayollarga ko'pincha aytamizda, pulga faqat diqqat markazingni yo'naltirma, ayniqsa ayollar. Сексуальность bilan bog'liqlik joyi bor. Shuning uchun ko'pchilik o'zini jozibadorligini ustida ishlaydida ayollar, lekin итоговый точка si pulga qaratilgan bo'ladi. Qaramang deyman, pulga qaramang. Siz o'zi так hayotdan xursand bo'lishda, bu o'zi seksuальная energiya. Hayotdan xursand bo'lib, ko'zing chaqnab yashasang, avtomatически sizga ochilaveradi. Faqat biza yana nimani noto'g'ri qilib qo'yamiz? Obyektni faqat erkak kishi qilib qo'yamizda, erkak kishidan pulni olish. Yo'q, sani o'zingga ideyalar keladi. Qachonki san ochasan o'zingni jozibadorligingni, mana shu payt o'zingga har xil g'oyalar kelishni boshlaydi, chunki sanda o'sha g'oyalarni amalga oshirish uchun energiya bor. Mana nima uchun идентичный deymizda. Mana nima uchun ko'pchilik hozir, ha, tushunib qoldi, сексуальность ni rivojlantirmoqchi bo'ladida, lekin oxirgi nuqtasi qayerga boryapti desak, pulga qaratilgan bo'ladiyu. Ha, mayli, kelsin ilohim u pul, lekin yana erkak kishidan tortish haqida o'ylayapti. Agar man haqiqatdan ham mazza qilib, lazzatlanib yashayman va manga pulni o'zi kelaversin deb tashlab qo'ysa va o'zini ustida ishlaydi degani o'zini yaxshi ko'rgan narsasi bilan shug'ullanadi, o'zini ustida ishlaydi, bu ilmini oshiradi, развиваться qiladida, bu mana shunda unga energiya kelishni boshlaydi. A energiya keldi degani unga har xil g'oya keldi, unda kuch bor, quvvati borda, уже o'shani amalga oshirib biladi. Oddiy лайфхак: ko'zini ochgandan minimum uchta yaxshi narsani topib bilishi kerak. Mana uxlab yotibsiz спальня ngizda, ko'zingizni ochdingizda, uchta yaxshi narsa bo'ldi. Miyamizga сразу signal boradiki, yaxshi, ijobiy narsani ko'rgandan keyin "жизнь прекрасна" degan narsa bo'ladi. И albatta har bir ayol harakatda bo'lishi kerak. Harakat degani bitta sport emas, aynan raqs bilan shug'ullanish kerak. Именно raqsda o'zini ko'p qirralarini ocha oladi ayol kishi.